Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Men Jaloliddin Ravshanov. Siz bilan Kripto savdo kanalida ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun xudo xolisa sizni e'tiboringizga dunyodagi eng yirik kripto birjalardan biri Bitget birjasi orqali qanday qilib o'zbek so'm kartasiga pul chiqarishni o'rganamiz. So'nggi paytlarda ko'pchilikda har xil muammolar bo'lyapti. Ya'ni kartaga pul chiqarishda bilib bilmasdan firibgarlarga duch kelyapti. O'g'irlangan kartadan pul tushyapti. Har xil javobgarlikka tortilish holatlari kuzatilyapti. Aynan shu kabi holatlarga duch kelmaslik uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Ushbu videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring. Xudo xolasa siz uchun foydali bo'ladi. P2P orqali sotish uchun avvalambor OTC hamyonga o'tkazib olishimiz kerak bizni hisobimizdagi kriptovalyutalarni. Ya'ni OTCga o'tadigan bo'lsak, bizda hozir 0 bo'lib turibdi. Qanday o'tkazamiz? Ya'ni spotdan OTCga ushbu o'tkazma tugmasini ustiga bosamiz hamda mana USDT barchasini tanlasak, menda hozir misol uchun 79 USDT bor. Tasdiqlash tugmasini bosaman. Tasdiqlayman va mana ko'rishingiz mumkin 79 USDT sota olishim mumkin men P2P orqali. Agar sizda karta qo'shilmagan bo'lsa, mana bu yoqdagi profil tugmasini ustiga bosamiz. Ya'ni P2P bo'limini ichida profil tugmasini ustiga bosamiz hamda to'lov usullariga kiramiz. Mana menda allaqachon Humo karta qo'shilgan. Siz mana bu yoqda qo'shish tugmasini bosib, mana bu ro'yxatdan Humoni tanlab, tepaga demak kartada qanday yozilgan bo'lsa, ism familiyangiz shunday chiqadi. Hamda mana bu yoqqa Humo kartangizni, demak, raqamini, 16 talik raqamini kiritishingiz kerak bo'ladi. Pastga esa bank nomini yozishingiz mumkin. Bu albatta ixtiyoriy. Pul chiqarish uchun birinchi navbatda P2P, ya'ni P2P ushbu bo'lim ustiga o'tamiz. Va e'tibor bering, mana bu yoqda sotib olish va sotish. Demak, biz o'zimizni hisobimizdagi kriptovalyutalarni sotishimiz kerak. Ya'ni uni kartamizga so'm shaklida tushirishimiz kerak bo'ladi. E'tibor bering, menda hammasi o'zbekcha. Siz nastroykadan balki sizda ruscha qulay bo'lishi mumkin. Farqi yo'q, tugmalarning joyi o'sha. Demak, sotish tugmasini ustiga bosamiz. Va mana bu yoqda USDT siz sotishingiz mumkin. Misol uchun kimdadir Bitcoin bo'lsa, primoy Bitcoin'ni sotib olishingiz ham mumkin. Misol uchun mana bunaqa narxda. Lekin eng ommabop kriptovalyuta stable coin shaklida pul kiritib chiqarish uchun USDT qulay bo'lgani uchun men USDT ni tanladim. Va e'tibor bering, mana bu yoqda to'lov usuliga ham e'tibor beramiz. Mana usul turibdi-yu. Shaxsan men uchun Humo qulay, sababi hech qanaqa komissiyasiz nima qilish mumkin? Boshqalar menga pul o'tkaza olish uchun Humoni tanlayman va menda Humo karta bo'lgani uchun mana bu tasdiqlash tugmasini bosaman. Va faqatgina Humo orqali oldi-sotdi qiladigan, demak, sotib oluvchilar mana bu yoqda turibdi. Endi e'tibor bering, misol uchun siz qancha USDT sotmoqchisiz? Shuni ham bilishingiz kerak. Misol uchun men hozir $50 qiymatga teng USDT sotmoqchiman. Buning uchun men mana bu yoqdagi orderlarni miqdoriga hamda amalga oshirayotgan mana bu sotib oluvchilarni, buyurtmalar amalga oshirilgan soniga hamda ularni reytingiga e'tibor berishim kerak. Misol uchun mana bu yoqdagi birinchi, demak, foydalanuvchi jami shu paytgacha 830 marta oldi-sotdini amalga oshirgan. Bu juda ham yaxshi, ishonchli va 98% reyting. Bu juda ham zo'r degani. Agar misol uchun ikkinchi o'rindagi mana bunga qaraydigan bo'lsak, bor yo'g'i 35 ta zakazni amalga oshirgan. Anchagina hali kam, reytingi pastda. Shaxsan men ishlamagan bo'lardim ushbu foydalanuvchi bilan. Xo'sh, bunday holda demak nima qilishimiz kerak bo'ladi? Yana ham pastga tushaman. Chunki sababi mana bu foydalanuvchi eng kamida 3.700.000 so'mga teng, qiymatga teng kriptovalyutani sotib oladi. Undan kamiga siz bunga demak order ocha olmaysiz. Demak, pastroqqa tushamiz. Mana bu kamida 3 million deyapti. Mana bu yoqda esa demak, e'tibor bering, 525.000 eng kamida o'tkazib kriptovalyutani sotishimiz mumkin. Lekin men mana bu yoqda demak buyurtmalar soni kam bo'lganligi uchun bor yo'g'i 21 ta, reytingi ham bor yo'g'i 84%, men yana ham pastga tushishni, pastdan qidirishni afzal ko'raman. Va nihoyat mana 46 USDT ga teng sotishimiz mumkin ekan. Demak, 500.000 so'm bizni kartamizga eng kamida tushirib beradi. Endi biz sotayotgan USDT ni qiymatiga qarab bu ko'proq ham bo'lishi mumkin va reytingi ham juda ham yaxshi. Ya'ni 429 ta, demak, orderni amalga oshirib 96%. Demak, sotish tugmasini bosaman. Misol uchun keling, men hozir 40 USDT yozdim. Va mana bu yoqda sizni karta raqamingiz, ism familiyangiz turishi kerak, oxirgi 4 ta raqami bilan. Va ushbu tugmani bosaman. Demak, zakaz ochildi. Ya'ni meni kartamga ushbu foydalanuvchi hozir 500.000 so'm miqdorida pul tushirib beradi. Tushgandan so'ng esa men USDT ni chiqarib olishim kerak bo'ladi. Buning uchun albatta, o'zingizni karta balansingizni tekshirib turasiz. Tushgandan so'ng qaysi sahifani ochishni men sizga ko'rsataman.
Kartangizga pul tushgandan so'ng, demak P2P bo'limining ichida mana bu yoqda buyurtmalar tugmasini bosamiz. Demak, kartamizga pul tushgandan so'ng mana bu yozuvga e'tibor bering. To'lov tasdiqlanishi kutilmoqda. Ushbu yozuv chiqishi kerak. Demak, ustiga bosamiz va mana bu yoqda chiqarish tugmasini bosamiz. E'tibor bering, mana bu yoqda birinchi tanlovni ustiga bosamiz hamda tasdiqlash. Endi esa tasdiqlash uchun mana bu yoqda demak biz o'zimizni parolimizni terishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni fond paroli, ya'ni o'zimizni akkaunt paroliga qo'shimcha parol bu. Buni ham albatta yodda saqlang. Hamda Google autentifikatsiyaning har 30 sekundda almashib boradigan 6 talik kodi. Ushbu xavfsizlik ilovalarini o'rnatishni ham men YouTube'da video tayyorlaganman. Ko'rishingiz mumkin agar o'rnatmagan bo'lsangiz. Yoki sizni telefoningizda o'zingizni parolingiz hamda telefon raqam yoki emailingizga tasdiqlash kodini kiritish orqali ham demak buni tasdiqlashingiz mumkin bo'ladi. Mana nihoyat order hammasi yakunlandi. Kartamizga pul tushdi. USDT bizdan chiqib, narigi foydalanuvchini hisobiga tushdi. Video sizga yoqqan bo'lsa, albatta unga like bosing, chunki sizning qo'llab-quvvatlashingiz men uchun kelajakda shu kabi videolarni yanada ko'proq tayyorlashimga motivatsiya bo'ladi o'rtoqlar. Va albatta obuna bo'lib, yaqinlaringizga ushbu videoni jo'natib qo'yishni unutmang. Xudo xolasa keyingi videolarda sizga qanday qilib kripto hamyon ochish va undan foydalanish haqida yana ham ko'proq foydali videolar qilaman.